Uyimizni ko'ryapsiz, high-tech uslubida qilib remont qilib ketilgan. Uyimiz haqiqatdan aytaman, sizlarga zo'r qilib qo'yilgan. Uyimiz $470,000 deyilyapti. Uyimiz haqiqatda puliga arziydigan uyimizni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bu uyimiz nimaga puliga arziydi deyapman? Chunki uyimizga shunaqa kirganinglarda bitta ko'rsanglarchi, har bitta remonti shunaqa необычный stilda qilib ketilgan va bog' joyida uchratmaydigan avtorskiy proyektlardan biri bo'ladi. Ikkinchi qavatga chiqib ketadigan zonasini ko'ryapsiz. Uyimiz haqiqatdan aytaman, mana bu tomoni bizada общий санузел qismi bo'ladi. Ko'rsatib yuboring. YouTube'dagi insonlar uchun bemalol shoshilmasdan maza qilib ko'radigan insonlar bo'ladi. Ularni qadrlash kerak. Va shunday chiqqaninglarda bu yerda bizada rayskiy komnatasi birinchi qavat uchun o'zini bu yerda mana shkoflarini ham ko'ring. Mana qarang, shkoflarigacha e'tibor berib qo'yishgan, shunaqa chiroyli qilib qo'yishgan. Uyimiz yuringlarni keyingi joylariga o'tib ketamiz. Uyimiz bunda o'tganimizda va bu tomonini ko'ryapsiz. Bu tomoni bizada bitta zal qismi deydi. Zal qismi, ya'ni o'zimiz tilda zal qismi yokida kattagina bemalol mehmonlar kutib oladigan qanaqadir zona qilib qo'ysanglar bo'ladi. Bu hattoki high-tech uslubida chiroyli qilib qo'yishgan, ko'ryapsiz. Yuringlar. Va bu tomoni bizada kattagina mana bunisi kattagina hol bo'ladi. Bemalol o'zingizlar o'tiradigan, choy ichib o'tirib, bemalol maza qilib o'tiradigan zonalar bu. Usullarga e'tibor beryapsizmi? Chiroyli qilib qo'yishgan. Va bu tomoni bizada mana buni ko'ryapsiz. Bu tomoni bizning oshxonamiz bo'ladi. Ayollar sevadigan, haqiqatda eng chiroyli oshxonalardan biri bo'ladi. Mana buni ko'ryapsiz. Stalishini toza toshli qo'yib ketishgan bu ham. Haqiqatda bitta like bosib qo'ying. Bu yerda endi orqa hovlisiga o'tamiz. Buni orqa hovlisi ham bor. Uyimiz orqa hovlisini ko'ryapsiz. Bu yerda yashil hududlar va bu tomon barbeku zonalar qoldirib ketilgan. Uyimiz bu orqa hovlisini bitta fasad qismlariga ham e'tibor bersanglar, juda ham chiroyli qilib qo'yishganda. Uyimiz ko'ryapsizmi? Bitta like bosib qo'ying. Inshaalloh hammamizga nasib qilsa, endi ikkinchi qavatga sayohat qilamiz. Mana qandalimga e'tibor beryapsizmi? Juda ham chiroyli qilib qo'yishgan. Uyimiz ikkinchi qavatga sayohat qilamiz. Uyimiz ikkinchi qavat sayohat qilganimizni ko'rsanglar, amerikanskiy uylarga o'xshab ketadi. Juda ham shunaqa stilga qilib qo'yilgan. Mana bu tomonni e'tibor bersanglar, bu tomoni endi bizada детский спальнямыз. Ayol farzandinglar uchun alohida детский спальняsi bo'ladi. O'zining bu garderob xonasi ham shkoflargacha tashlab qo'yilgan. Va bu tomoni bizani ikkinchi qavat uchun общий санузел qismi ko'ryapsiz bo'ladi bu tomonni ham. Endi o'g'il farzandingiz uchun alohida bu yerda spanyamiz bo'ladi. Buni ham o'zini garderob xonalari qolib qo'ygan, bemalol ko'ryapsiz. Endi sizlarga master spalnisini ko'rsatamiz. Bu tomonni endi bitta master spalnisini e'tibor bersangchi, pardalarini, mana bu lustrlar hammasi shunaqa bir-biriga moslashtirishgan, kolaboratsiya qilib juda ham chiroyli qilib qo'yishgan. Mana bu endi o'zini bitta санузел qismi, mana buni ko'ryapsiz, vannalari ham chiroyli qilib qo'yishgan. Uyimiz ko'rdik, Ismoil. Endi sizlar bu uy qanaqa olmoqchi bo'lsam, nima qilishim kerak desanglar, past telefon nomerni qoldirganman. Bemalol aloqaga chiqib, o'zingizlarning ko'zingiz bilan bu uyni ko'rasizlar-da. O'zingizlar mana shu qandil ostida bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. $470,000 aytilyapti. Aytganimdek, past telefon nomerni qoldirganman, aloqaga chiqinglar.